Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xolasa yana bitta ijod o'z nihoyasiga yetdi. Bitta ko'rib baho bersizlar. Kayfiyat o'ldirmaymiz, xudo xolasa kechagi futboldan keyin nima deydi, kayfiyat tushirmaymiz. Bor e'tiborimizni mana bu qozonchoqlarga ko'rsatamiz deydi. Bitta ko'ringlar. Bir ajoyib idealda chiqdi. Bu ham o'ta chiroyli holatda. Kombinatsiya qoraga oq tanladik. Tezroq tanishtirib borganimiz 60 talik 20 mangalimiz 20 talik, xo'sh 20 talik qozonimiz 16 talik, mo'yka bilan oldi рабочий stoli. O'ta go'zal holatda chiqdi. Mana shunday holatda. Bu ijodimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumanining Ropqon MFSida bo'lib o'tdi. Mana shunday holatda do'stlar. Tortishlari, o't yoqishlariga ahamiyat berib qo'yamiz. Mana shunday holatda. Qozonga birdek tegadi do'stlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlarimizni olib qo'yamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib kuzatamiz. Like tayamaymiz do'stlar. Kimga jo'natishda o'zlaring bilasizlar deydi.